Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Roppa-rosa 40 kun oldin O'zbekiston zaminidan yer va okean bilan Amerika qit'asiga boraman deb yo'lga chiqqan delegatsiyamiz va nihoyat Amerika Nyu-York shahriga yetib keldi. Hozir portlariga borib qo'nib taxminan 4 soatdan keyin Amerika qit'asi zaminiga birinchi qadamlarimizni bosamiz. Butun safar davomida bizni qo'llab-quvvatlab turgan barcha yaqinlarimizga ming rahmat deb qolamiz. Hali biz Rossiya ham ko'p izladik. Birorta ham o'zbekistonlik, nafaqat o'zbekistonlik, balki o'sha butun Markaziy Osiyodan hattoki hech kim hali Amerika zaminiga yer va suv bilan kelmagan ekan azizlar. Alloh bizlarga nasib qildi, alhamdulillah deymiz. Demak biz Amerikaning Nyu-York shahriga yetib keldik. Har bir kemaga chiqqan odam albatta kemadan tushayotganda no kartani ol, senga esdalik. Albatta kartani kemaga tekkizish kerak. Buni sababi kemada qolib ketmaganligini isboti. Ha. Mana bu tarafdan Oho. Rasmimiz qarang. Bunday qo'yganingizda mana rasm chiqib keladi. Okey? pichoq iskiritib qo'yilgan ekan, ya'ni buni pichog'i olib qo'ydi deb. Siz kecha pichoq qolaversin kerak emas dedingiz, shuning uchun kerak emas deb. Mana rasmi chiqyapti. Zafar chiqib ketyapti deydi. Ha, okey. Nimaga bunaqa qilinadi? Kema juda ham katta-yu, kemada kimdir qolib ketmasligi uchun va hamma chiqib bo'lgandan keyin bularning sistemasi ko'rsatadi. Kema bo'sh deydi. Shunaqa gaplar. Biz esa mana xudo xolasa let's go USA. Biz keldik va bizni tojikistonlik bolalar kutib olishdi. Gap yo'q aka. Gap desa aka, salomat. Chiqaylik Nag'zi. Qani Tojikiston? Qapesh. Gap yo'q. Rahmat bolalar. Azlar biz Amerikaga xudoga shukr yetib keldik. Rahmat. Xudo xolasa biz tojik bolalar bilan Qurtobaga boramiz. Mana shu kemada keldik biz. Mana shu kemada keldik azlar. Haqiqatan juda katta kema ekan, biz sezman ekanmiz. Mani xonam mana shu lotgan oldida mani xonam bo'ladi. Biz Amerikaga keldik. Yer bilan yo'l yurdik. Yo'l yursak ham mo'l yurib, bayroqlarimizni ko'tarib Amerika qit'asiga keldik. Ibrohim qalay? Aka mazza. Hali hech kim kelmagan, yurmagan yo'ldan yurib keldik ukam. Xudo xolasa aka, ishoni endi bu yog'iga kontentni jinnilarni chiqaramiz. Qalay bolam? Sog' bo'ling. Sog' bo'lgin. Gap yo'q. Azab. Biz Amerikada musofirdagi vatandoshlarimiz ko'rib qoldik. Allohning panohida bo'ling. Aka, oilangiz baxtiga sog'-omon bo'ling. Dalnabo'yshik vatandoshlarim, Uradagilar, barcha bir safarda yurgan do'stlarimiz, oilangiz baxtiga, Alloh panohida sog'-omon vatanga qayting. 1,5 yilcha haydaganmiz. Zafar aka. Akadan so'raychi, qayerda zo'r pul topgan ekan. Gap pulda emas. Baribir vatan sog'inchi boshqa. Amerikaga kelsangiz, mana shunaqangi nomerlarni olasizlar. Va hozir bu yerda bunaqa nomerlarni ko'pini ko'ramiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Va Amerikada juda ham ko'plab shtatda oldi nomer umuman topilmaydi. Xudo xolasa duoda bo'lasizlar. Biz yetib keldik. Mana. Voy, mana shu Kiyadan O'zbekistonga borsa-da, inshaalloh. Qani ketdik. Mana. Duoda bo'ylar. Akalar, shuncha hurmat qilib kelganingizlarga rahmat. Kutganmidinglar shu kelishimizni ish qilib? Mana bir do'stim bor, Otabekjon Mahkamov degan yigit. Shunga bir intervyu berishdi. Otabekjonga aytdilar, Amerikaga qanaqa borsa bo'ladi deganda, samolyot bilan borasiz degandilar. O'sha Otabekjonning gapini mana puchga chiqardikda. Yer bilan ham, okean bilan ham kelsa bo'ladi. Azlar, shuncha vatandoshlarimiz kelishibdi. Olg'a O'zbekiston va futbolchilarimizga ishonamiz inshaalloh. Prosta marojniy yegani kelmaydi bolalar. Xudo xolasa
Shu Kolumbiyasi bormi, Portugaliyasi bormi, Kongosi bormi, shu mana shunaqa turamiz. O'tgan safar Meksikani qon tishlatgandik, to'g'rimi? Akalar rahmat shuncha hurmat qilganinglarga. Biz Amerikaga keldik. Aka, menga o'xshar ekansiz aka. To'xting. Menga o'xshar ekansiz. Menga kelgan aka ektor beraman. Aka, Alloh panohida bo'ling. Assalomu alaykum. Biz Amerikaga o'zbekistonga qaytib keldik-da. O'zbekistonda qizim bolajonlar. Qani qolguncha kim akasi to'xtang. O'chirib kuting. Mana yosh bolajonlar. Kelsalim, kel. Qani yosh bolalar mana. O'zbekistonning qizim qani? Mana biz aka. Mana. Shuncha yedingiz-ku. Ay, mana hali. Marsh yurasimadim. O'sha bola. Ayol O'zbekistondan. Uchinchisi ham bor. Mana, to'rtinchisi ham bilar bilmas qo'lini uzatdi. Mana. Aka Allohning panohida bo'ling. Alloh rozi bo'lsin, kamolaylar. Kelinglar. Bolajonlarim. Sog' bo'lasizlar. Xudo xolasa O'zbekiston terma jamoasi uyaltirmaydi jahon chempionatida. Olg'a. Bo'ldi. Abdurahmon aka plan qanaqa ertangi? Xudo xolasa bugun joylashib hamma narsalarni joylab olamiz. Ertaga 9-may kuni Washingtonda O'zbekiston elchixonasida soat 11:00 da vatandoshlar bilan ko'rishamiz. Hammani taklif qilamiz. Kelinglar, birga ko'rishamiz, suhbatlashamiz va bayram qilamiz inshaalloh. Birinchi bo'lib O'zbekiston zaminidan Amerikaga yer va suv bilan kelgan blogerlar bilan ko'rishasizlar. Gapi yo'q. Qizuv akalar kelinglar mana. Tadbirda zo'r bo'ladi. Ham, Ayvash, Tuning House. Ko'plar mashina bo'yicha savol beryapti. Savolni ham o'shida javobini olasizlar. Hamma. Mana akalar, ikkita o'zimizni Karnival. 9-may 11:00 Washington O'zbekiston elchixonasi. Vatandoshlar, xudo xolasa ko'rishamiz. Sog' bo'linglar. Yangamiz moshina ekan-ku. Politsiya, New York departament. Ibrohim, hissiyotlaring qalay? Aka, yaxshi. Kayf. Azlar, ko'plar savol beryapti. Qanaqa qilib Amerikaga yetib keldinglar? Ish qilib ko'p savolda lichkada. Mana. Bitta sababchisi Zafar aka, ikkinchi sababchisi Mahmud aka. Bular bizning xat hujjatlarimiz bilan, kema bilan va Amerikadagi ishlarimiz bilan shug'ullanishdi. Va albatta O'zbekistonda Olimpiya qo'mitasi, O'zbekiston futbol federatsiyasi, barchalar, Tashqi ishlar vazirligi hammalari qo'llaridan kelgancha yaqindan yordam berishdi va biz mana yer yuzi bilan, okean bilan Amerikaga samolyotga chiqmasdan yetib keldik. Zafar akani va Mahmud akani telefon raqamlarini, Instagramlarini qoldiraman. Bemalol podpisatsiya qilib, savolinglar bo'lsa telefon qilsanglar, mana shu yo'nalishda chotki tushuntirib, kruzlarni ham qilib berishadi. 11-sentyabr kuni fojiali voqealar bo'lgan. Afsus, bu yerda 3-4ta o'zbekistonlik vatandoshlarimiz ham olamdan o'tganlar. Joylari jannatda bo'lsa, hamma musulmon olamdan o'tganlarni. Shu yerda Twin Tower turgan. Egizak binolar. Ichimdagi tuyg'uni gap kelmayapti. Zafar aka, gapga chechanmani, gap kelmayapti aka. Gap yo'q prosta bori. Prosta hammamiz Allohning inoyati bilan yorvordik borib, prosta yorvordik. Yerdagi mana shu Sprint degan aviakompaniya bankrot bo'ldi. Buni sababi asosiysi bu neftga bo'lgan haligi aviatsion toplivani narxini oshib ketgani. Va bu yerda даже hukumat ham yordam bermadi. Bu yordam so'radi, 500 millionmi yordam so'radi, bermadi. Azlar, O'zbekistonda esa rivojlanib ketyapti kompaniyalar, ayniqsa Centrum Air. Hozir shunday darajada shunaqangi rivojlanyaptiki, Yevropa, Osiyo, hattoki mana Amerikaga ham harakat boshlandi. Ya'ni Centrum Air Amerikaga o'zini parvozlarini amalga oshirishni boshladi. Bitta samolyot bu yoqda, ikkinchi samolyot bu yoqda. Xudo xolasa shularning safida yaqin kunlarda Centrum Air aviakompaniyasini samolyotlari ham Amerikaga uchadi. Inshaalloh kutamiz, yana ham rivojlansin. Chunki qanchalik rivojlansa, O'zbekiston rivojlanadi. Va subhanalloh, Ibrohim. Javob O'zbekistonda yo'q bunaqasi. O'zbekistonda yo'q bunaqasi. Mazza. Azlar, Filadelfiyaga kelganmiz, Little Istanbulga. Ya subhanalloh.
Bunaqa lavashni men yemaganman hech qachon. Efendim, siz qildingizmi buni? Biz özümüz kılıyoruz. Turkiyalik şef povur. Necha yil bo'ldi bu yerda ishlaysiz? 8 sene olacak. 8 yil. 80 davrda brat, san adashlar. Azlar, Filadelfiyaga mana ayting aka qalay? Zo'r, haqiqatan. Haqiqatan zo'r. Zo'r. Ayniqsa mana qalampirlar bilan. Amerikaga, Filadelfiyaga kelib qolsangiz, albatta Little Istanbulga keling. Bismillah. Agar O'zbekistonda kimdir shunaqa lavash qila olsa, ko'titilardan bo'lib ketadi, bor. Bunaqa lavash yo'q O'zbekistonda. Bizga juda ham yaqindan yordam bergan inson mana chamadonlarni olyaptilar. Mahmud aka. Labay. Mana zafaronni ushlang. Bo'ldi. Zafaron o'zingiz mana ona vatan Jizzax, to'g'rimi? Shunaqa. Mana Zomin tog'laridan zafaron. Ya'ni bu ziravorlar qiroli, qirollar ziravori deyiladi. Keyin aka zafaronni damlab, mazza qilib ichib yurish uchun BNB Holding kompaniyasidan bu ham sizga aka. Keyin buni hech kimga nimaligini aytmaymiz. Bundan ham sizga ikkita. O'sha bilasiz, aytmaysiz faqat hech kimga. Hech kimga aytib qo'ymang. Gap yo'q. Aka, aytman deb, akani Instagramlarini yozib qoldiraman. Amerika bo'yicha, Amerikadagi kruizlar bo'yicha istalgan savollarni bersanglar, Mahmud akam to'g'ridan-to'g'ri o'zlari javob berarlar. Kelishdikmi? Aka, zafaron bor-ku. Aytmoqchi vatandoshlar, zafaron nimaga foydaligini bilmoqchi bo'lsanglar, zafaronni ham Instagramni qoldiraman. Barcha savollar bor. Har kuni bitta-bitta damlab qo'yib ichsangiz bor-ku. Oh. Aka, sog' bo'lasiz. Salomat bo'ling. Ruhum aziz, o'zga yurtamadim. Ruhum aziz, ayirma yurt jamolidan. Tarixim buyuk, Allohim o'zingga ming shukr, din islom buyuk. Allohim o'zingga ming shukr. Qo'lingda ketmon turgan paytda, ajdodim edi samolar olimi. O'tmishingga bir ozoq nazar sol, qalbi qora ey dunyo zolimi. O'tib ketdi qancha sarkar. Yana ko'rib qoldim. Hozirgi kunda butun dunyoda deb bemalol aytsa bo'ladi, eng zo'r suxarik mana Morettini Bruschetti degan chips suxariklari O'zbekistonda bor. Instagramini qoldirdim, telefonlari yozilgan. O'zingizlar o'sha yerdan topib olsanglar bo'ladi. Har xil bo'lgan, bo'lmagan, haligi buxankadan tayyorlangan, непонятный qanaqa tayyorlangan suxarik emas, mana. Sifatli, idealniy. Mana unisini lekin uncha-munchaga maslahat bermayman, chunki bu chesnokligi, anaqangi tuzligi, piyozligi, anaqa sirligi yorvoradi. Moretti Bruschetti Amerikadagi eng katta o'zbeklarda halol do'koni Asr Food Marketda. Aka, nima dedingiz? Bu yerda bochkamidi nomi? Madina. Madina. Akalar, mastavani yorib olibsiz. Faqat mana yerda bor, men bu narsamni olib tashlang bu. Mana vashcha kerak emas narsalar aka. Mana aka kerak narsa. Aka, aytishlaricha mana bugun ham Asr Marketda aytishdi. Blank Blue suvlarning ichida eng zo'r sotilayotgan suv ekan, shunaqami? Uchyapti. Blank Blue. Xudo xolasa karlivari ham keladi aka. Aytgandek, mana bitta xush xabar bor. Xudo xolasa mana shu Blank Blue mayli keyin aytamiz. Qisqasi, azlar Amerikada bilasizlar qanaqangi standart, qanaqangi tekshiruvlar, qanaqangi salomatlikka qarashadi. Hozir Blank Blue Amerikadagi do'konlarda uchib sotilayotgan suv ekan. Prosta ulgurmayapti ekan yetkazib berishga. Buni endi ichamiz. Yoqimli ishtaha hammaga. Xudo xolasa safarimiz davom etyapti. Allohga onson degani shu bo'ladi-da, qaranglar. Stankaning kattaligini ko'ryapsizlarmi? Filadelfiya emas, Amerikadagi eng katta o'zbeklarning oziq-ovqat do'koni Food Market Asr ekan. Azlar, xodimlarining o'zi 80 ta va beradigan oyligi har oy $300,000 oylik berar ekan. Bu $300,000 qayerga ketadi? Albatta O'zbekistonga ketadi. Buni qaranglar-da. Ya subhanalloh. Yaxshi niyat qilinglar. Allohga oson, sizlarga bundan ham zo'rlari nasib qilsin. Eng katta go'shtlarning assortimentlari, qozonda tayyor oshlar, bu tomonda salatlar, hamma narsa, hattoki O'zbekistonda bunaqangi do'kon yo'q. Va bu do'konning rahbari Abdurahmon aka, "Mana sizga bitta zo'r podarkam bor" dedi. Ko'ramiz qanaqaligini. Azamat aka,
Qani endi ayting, nima hadya qilmoqchisiz? Sizga mana shu magazinni Asr Food Marketni Bu skidkami, nima bu? bu polni sizga shu futbol tugaguncha polni oxirigacha sizga Jahon chempionati davrida davrida xohlasam kelib $100 narsa olib ketaman, xohlasam $1000 narsa olib ketaman. Tekingami? Alloh xayrli qilsin aka. Voy. qachon kelsangiz shu oxirigacha, har yili kelsangiz har yilgacha Yo'qotib qo'ymasam bo'ldi buni. qilsangiz bo'ldi. Gap yo'q. Qani Asr marketga kelaveramiz. Kimga oziq-ovqat kerak bo'lsa, Astamangacha birga kelamiz. 50% skidka qilib beraman. Hazrat, Instagramlarni qoldirdim. Podpisatsiya qilib qo'yinglar, ayniqsa Amerikadagi do'stlarimiz. Bunaqangi oziq-ovqat kafolat beraman. Bunaqangi do'kon O'zbekistonda ham yo'q. Gap yo'q. Aka, eng zo'r sotiladigan suvni ko'rsating va ko'rsatingiz menga. Mana. Aka, mana shu suvlar Amerika bo'yicha eng ko'p sotilayotgan suvlarmi? Olg'a O'zbekiston.